Pam pum pam pum. Hozirgi videoda biz Frost bilan birgalikda oldingi davrlarga sayohat qilamiz. Ammo bu unchalik ham oson bo'lmaydi. Har xil qasrlarni egallash, mumiyalar va bizning maqsadimiz o'tmishda qolib ketgan artefaktlarni yig'ib kelish. Agarda sizlarga bu karta yoqqan bo'lsa, bu kartani sizlar Telegram kanalimizdan yuklab olsanglar bo'ladi. Telegram kanaliga obuna bo'linglar va yuklab olinglar, maza qilinglar. Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play. Hello, hello guys, yaxshimisizlar? Sog'lig'inglar yaxshimi? Yes, yes. Bo'la bo'pti, qani unda Look yuringlar at ketdik biz. this. Qayerdasiz? Bu yoqda artefakt bor ekan, nimaga Frozen? Qani artefakt bor ekanmi? Da artefakt dinozavr, dinozavr tuxumi. Frost bo'lib tuxumlarimizni oldik, ketdik, yuring. Nima qilish kerak endi bu yoqda? Короче, qarang, bu yoqda biza qanaqadir ham hozir portalga tushishimiz kerak. O, mana mana, Frost, Frost, bu yoqqa keling. Mana knopka, qani bosing. Bosing Voy, knopka. ko'rinmayotgan ekan u, buni Da. bosish kerak ekan. Bosing. O, хорош, хорош. Ketdik, To'g'ri, ketdik, man ketdik. yopib qo'yaman buni, da, yop. Oho. Lekin bu apparatlar, voy, voy. I, bir nimani o'ynab qo'ydim, ey. Mayli, hech nima qilmaydi. Qarang, a, bu davrlar jonsin, biz o'sha davrlarga borib, dunyoni aylanib kelsak bo'ladi. Uyga boramiz. Stone Age bo'ldi, hamma narsa to'g'ri, knopkalar hop, chiq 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 bo'ldi, bo'ldi, hamma. Chiqib turistda yugurib yurgan bo'lmaymanmi? Ну, ko'ramiz, ko'ramiz, ishqi bunaqa bo'lmasin. Давай, birinchisi keling. Bo'pti, ketdik. Sam kirishingiz kerak. Ha, bo'ldi. Oy. Oh my God. Kalta kesak. Kalta kesak. Katta varianti, big varianti kalta kesakni. Mana bu grafikani yoshibdi lekin mana bu yozuv. Да, да, да. Enter the tent. Oh my God. Mana I, bitta. qayergadir tushib O, qoldim. qilich bor ekan, qilichlar bor ekan. Ovqat ham bor ekan. Qayergadir tushib qoldim man. Ey, qayoqda? To'xtang, mana ketyapman. Orqaga qaytib qoldim. Orqaga qaytib qoldi? Ha, mana shu sizlar orqaga qaytargan. Ha, tushunarli. Mana buni qarang, anaqa ekan. Nima mana shuni nomi? Anu rangini o'zgartiradigan bor-ku, o'sha qarang. Rangini o'zgartiradi. O'tirib bo'ladimi ustiga? Ey, kimdir menga kimdir otyapti. Ay, otmayapti ekan. Firuz, mana bu ovqatni oling, yeng. Mana sizga yaxshilik. Yuring, ketdik, nariroq ko'ramiz. Keyin to'xtang, kamon, kamonni o'qi bor, kamonni o'zi yo'q. G'alati. Voy, mana bu nima ekan? Uy, mana maymunni Ey, bu qarang. yoqda odam yo'qmi? Maymun otyapti. O, odam, odam. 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 Oldingi odamlar shundaymi? Mana odam. Kim otyapti? Mana odam, mana mana odam. Qani? Qarang, odamlar. Qani? Mana I, bu yoqda ekan bu maymunlar. maymunlar. Ya, urarkan. Urmalaring Firozni, давай. I, bu Firoz o'ldiramiz. Firoz qochib yurishing. O'ldiraymi gnomlarni? O'ldirolma. И реально bu shunchalik past bo'lgan odamlarda странно, вообще g'alati. Да, bo'ldi, minus. Fuh, yuring. Yana bitta qilich topishimiz kerak. Hoy, nimalar bor ekan bu yerda? O, bu yoqda narsa bor ekan. Да, да, да. Artefakt oling, qanaqadir narsa ekan. O, qilich bor ekan, kamon ham bor ekan. Qilich oling. Kamonni man oldim. Ha, ketdi. I, yonib ketdingiz. Yaxshi, Olovda yaxshi, yaxshi. yonaman, kuyaman, o'laman. O'lmaysiz. Mana bu yoqqa qo'ying ana knopkani. Man buni mana shu qo'yish kerakmi? Yo'q, buni. Yo, buni qaranglar. Такой, такой. Ketdi. Aytgancha bolalar, videoga yaxshilab joylashib olinglar. Oldinglarga shirinliklarni, O, yeydigan bu yoqda ovqatlarni maymunlar bor ekan. olib kelib olinglar. Mazza qilib tomosha qilasizlar. Давай, Frost, qilich bilan uring. Yaxshilab. Ey, labi вообще katta ekan buni. I, qoch, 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 qoch. Ey, qoching, Frost. Oldinglarga ovqatlaringlarni olib kelinglar, yeguliklarni. Bir mazza qilib ko'rib o'tirasizlar. Ey, man hozir jonim kam. O'lib qolmang, o'lib qolmang, o'lib qolmang. Qoching, orqaga qochib ketavering, men orqasidan borib o'ldiraman bularni. Frost, qoching, urushmang. Qoching. Ha, o'zim ham yorib tashlayman. Eh, men keldim deb, men keldim deb, bo'lmasa bo'lmasdi. Maymun vachchalar. E, bu yerda ham artefakt I, bor. tepada ham bor ekan, yana bitta ekan. Odam Qani? o'tiribdi bitta. I, bani otibdi menga odam. Odam. Ne? Odam emas bu, maymun-ku. Avvalgi odamlar shunaqa bo'lgan. E, tasavvur I, qiling. yana tepada. Odamlar реально shunaqa bo'lganmikin, a? Oldingi davrlarda типа qabila bo'lib, mana shunaqa gnomchalar bo'lib. Nima? iPhone'da reels ko'rayotgan o'ylaysizmi? Ну, возможно. Balki bunaqa bo'lgandir, xudo biladi. Ey, mana bu yerda maxluq bor ekan. Kalta kesak. A, tegmas ekan. Menga ovqat kerak. Tegmas ekan. Kalta kesak bizga tegmas ekan. Yaxshi jonivor bu. Ey, urmang. I, qoch. Qoch. Ha, kalta kesak man tegmadim, menga tegmayapti. Good job, good job. Ey, mani artefaktim qani? Manda, manda, manda artefakt. Ha, bo'ldi, ketdik. Ruslan, ketdi, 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 ketdi. Ey, maymun bor ekan tepada yana. Do'stlar, bizda hali juda ham ko'p anular bor, vaqt anulari. Nima desak ekan? Ey, obuna bo'lmanglar. Ey, aytgancha obuna bo'lib qo'yinglar, yaqinda 300 mingta bo'lamiz mana senga. 300 mingta bo'lasizmi? Да, 300 mingta bo'laman inshaalloh. Bu yaxshi narsa. Yo, yangi lokatsiya. Ye, ye, uni, uni. Masak, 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 uni hurmat qilaman. Chiqib onasi odam bo'lmagan bularni. Hop, да. Frost qoching. Ma, kamonda o'taman, Frost qoching. Qoching. Ey, men o'lib qolaman hozir ovqat. Qoching, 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 qoching. Men o'ldiraman bularni. O'lmaysiz. E, bu kaltakesinglar oling bularni. Hop, o'ldiraman, o'ldiraman, o'ldiraman. Shoshmang, shoshmang. Mana, ma ollaring. Ol. Ya, to'xta, to'xtalaring. O'lot, o'lot, Frost, o'lot, o'lot hammasi. Masing, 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 masing. Masing. Hu, meni ham o'ldirib qo'ydi. Bo'ldi, men agar hozir tushib qolsam, yasholmas ekanman bunaqa davrda. Men shuni tushunib oldim. Frost, uring bularni, ne qoch ostlardan. Uring. Ma. Хорош. Hamma joyda maymun. Minib bo'lmasmikan, ha? Voy, buni kattaligini. Voy. E, jonglitlarda bor, to'rtinchi mana onlaring, jonglitlaring. Kam bo'lib qolmadi manda. E, men odamchalar, maymunchalar o'ylayman. Maymunchami, odamchami? Buyoqqa, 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 emas. To'xta. Buyoqqa, buyoqqa, buyoqqa. Voy, men urdimmi? Hop, o'tayman. Keyin, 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 Bo'ldi, keyin, bo'ldi. keyin. Artefakt oldingizmi? Oching. Oching, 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 oching. Давай, Давай, давай. Давай, давай. Ketdi, ketdi, tegmayli, tegmayli, tegmayli. Tegmayli, tegmayli. Yo'q, Please, yo'q, please, please, ketdi, guys. ketdi, ketdi, ketdi. Don't hurt me. E, o'tarkan bular, ey, bu yoq. Ha, mayli. Voy, mana bu katta drakon. Ey, urar ekan. Voy, Ey, давай, jang, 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 jang. Давай. Jang, jang, Come on, on. Ma. Tegmadi. Ma. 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 Drakon bo'lmaykan. Qoch. Ey, bu odamlar dinozavrlar bilan do'st bo'lganmi oldin? Yo'q, hayronman. Juda bizani urishyapti faqat begonalar kelgani uchun. O, biz begona emasmiz sizlarga. Urmanglar bizani. Hamma joy dinozavr. Voy, xudoyim. A, qarang, bu yerda yo'l bor ekan. Dinozavr tegma menga. Tam bu yerda yo'l bor ekan. O, kattasini Ha, odam o'ldirdim. yashirkan bu yerda. Artefakt. Art yo'q, to'xtang, nimadir topdim. Knopka topdim. Просто knopka topdim. Qarang, kiring o'sha yoqqa. Qana, qana, qana. Kiring, knopka. Вообще bizlarni qarashmayapti-yu, har joydan urib olib. Day, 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 bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Yaxshi, knopkani bosaman, просто hozir tayyormiz. Hop, bosdim, bosdim, bosdim. Nima bo'lyapti endi? Nima bo'lyapti? Qayoqdir, naryoqda ochildimikin? Hop, nima o'zgaryapti? Orqaga qaytmaymizmi? Qaytamiz, qaytamiz. Daraxt paydo bo'ldi. Bu borib boyi bormidi bu? A, bu yog'i ham bosish kerak ekan, bu yog'i ham bosish kerak ekan. Okey, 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 hozir. Hozir eplaymiz. Banan otmay o'llaring. Day, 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 day. Bosdim. Ikkinchisini ham bosdim. Bosdim, bosdim. Nima bo'lyapti endi? U! Qarang, Nima bo'ldi? kirib ketyapti mana bu. Daraxt kiryapti ekan tagiga. Ha, maymun, Oo, maymungacha bor. Bir, masang, masang. Odam bor. odam. Odam urayman bu odammi? Tuxum. Oo, Qani tashingchi qanaqa ekan? Qaynatib yeymiz. Хорош. Oo, missiyani bajardik. Qani tuxumni beringchi. Bitta ko'ring. Hay. Vo, как раз katta tuxum, maza qilib yesak bo'ladi. Ha, buni qo'yish kerak manimcha anu joyga. Yuring, qo'yamiz xohlasangiz. Hay. Давай, давай, давай. Ha, bu tuxumni mana bu yoqqa qo'yamiz, manimcha. Mana Bu yerda tuxum bor. Yo'q, qo'ydim. Tuxum. Tuxum, tuxum, Tuxum bosib tuxum. o'tiraman man. Tuxum bos bos. Bunaqada dinozavr. Yo'q, yarmi dinozavr, yarmi odam tug'iladi. Acha, стоп. Ismini Javr Million qo'yaman. Nega? Men qarshiman meni ismimdan foydalanishingizga. Bola bilmayotganlar uchun mani Minecraftda nikim Javer Million. Chunki bu Bedrock versiya. Bo'pti, yuring keyingi davrga. Ketdik. E, to'xtang. E? Xo'p, endi qaysi davrga o'tamiz? Ancient Egypt, Misr, Misr, qarang, Misrga borsak bo'lar ekan. Gretsiya. Давай, давай, Misr, Misr bir bolalarni qutlaymiz. Aha. Kleopatra bilan ko'rishamiz. Kleopatra, ketdi Kleopatra bizani kut. Tushdim, ha, mana. E, men boshqa joyga tushib qoldim. Voy, Misr. Ha, yo'q bo'ldi, mana Misrga tushdim. Voy Sfinks bularni. Bo'risi. Hop. Sfinks bo'ri qanaqa aytiladi? U вообще g'alati ekan nomi. O, tezlashib ketdi mana. Bo'lyapti mana, ey. Ketdik, aylanamiz. Ana Yuring, yuring, yuring. Bu yerdan ham nimadir olib ketishimiz kerak reja bo'yicha. Voy, Kleopatra. Kleopatra, bo'lsin jamolingni bizga ko'rsat. Mumiya. Mumiyolar. Bunaqa itchalar. Ey, Bor ekan, ey, bor. hasharot. O, Sfinks topdim, ey. Да, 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 o'sha, o'sha, o'sha. Ketdik, burnini sindiramiz. Давай. Mana qanchada ular ana, mana. Mana ikkita ularda ular ekan. Yaxshi. U O, tuya. sandiq bor ekan bu yerda. To'xtang, tuyaga o'tirsa bo'ladimi? Qiziq. O'tirsa bo'lar ekan. Tuyaga o'tirsa bo'lar ekan. Roz, Ey, menda sandiqdan narsa oldim. Roz, qalaysiz? Mana Ey, mining. Hasharot. Hozir, hozir. Mining, mining, давай, давай, o'tiring. Nima oldingiz sundukdan? Temir bir bola bo'laklar. Ey, qoch, qoch, qoch. Ey, o'ldim. Hop, imam, hasharot. Nima bular? Urmaymi? Вообще bor u. Ketdik, ketdik, bu yerdan ketdik, a то ko'payib ketdi hasharotlar. Fu, anaqani ko'rdim. Nima edi? Qanaqa aytilardi? Ha, piramida, piramida. Piramida orqada. Hozir ko'raman. Qani, qayerda Oo! Mana, mana piramida. Let's go. Ye, bu nima ekan? God of the Underworld? What is this? Looks like this. Buni urish kerakmi? Creating a barrier. Buni urish kerak ekan, man tushundim, buni urish kerak ekan. Urib o'ldirmaymizmi? God of Underworld. Mana buni urib o'ldiraylik, qarang mana bu. O, Ey, bir bolani o'ldirish kerak ekan. e, O, chiqyapti. kim chiqyapti? God of Underworld. What is this? Hop, tepaga chiqamiz. Magical. O, mana, mana, mana bu yoqda kirishga yo'l bor ekan, shuncha. Давай, давай, tepaga, tepaga, tepaga. Ichkari kiraylik biroz. O'shani topolmayman. E, mana bu yoqda yo'l bor, ku kiradigan yo'l yo'qmidi? Yo'q edi yo'q. Taxtada bir nima yozilgan. Man hozir Bu yoqda xullas anavi bor, qanaqadir maxluq bor, o'shani yengish kerak manimcha. Mana yo'l bor ekan-ku, biroz. Keling, pastga tushing. Qani? Pastga tushing. Eshik bor. Ochildimi yo'l? Ey? Ha, Ha, eshik ochilgan bor. demak. Voy, mana qiynab bu maxluqlar, itchalar. Kuchukchalar. O'rgatilmagandek qo'lga hali. It. Nima ekan bu yoq? Bobik, Bobik. I o'ldim. Bobik. Bobik, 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 Bobik. E, bu вообще qo'rqinchli Bobik ekan. Underworld. Bobik qo'rqinchli variant ekan. Hop, Bobik, sen bilan Ey, hozir urushamiz. Mana, ana Bobik, menga tegma. Bobik, tegma. O. O, o, hozir ko'rasiz, hozir ko'rasiz. Mani o'ldiring. Yo'qki. Давай. Voy, хорош. Oldim, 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 oldim. Qani. Хорош. Ketdik, buni ham qo'yib kelamiz. Bola, buni mana bu yoqqa qo'yarkanmiz. Firoz, men bu buyuk ishni sizga topshiraman. Mana, oling, qo'ying. Okey. Давай. Hop. Ovqat yeb qo'ya qoldingiz. Ha, to'xtang. Qanday qo'yadi? Bo'ldi. Vau. Bo'ldi, Misrga bordik, endi Gretsiyaga borishimiz kerak. Gretsiya bu o'sha Rim, там, Sparta, Afina, shuni biladiganlar biladi, shunaqa joylar. Bu где-то miloddan avvalgi 200-300-yillarda прям avjiga chiqqan Gretsiya. Так что bilib olinglar Gretsiya qayerda. Hop, to'xtang. Mana Alsat Gres. Всё. Tayyormiz? Ketdikmi? Let's go. Go. E, portal ochildi. Voy! Gretsiya. Yo'q, xudoyim, buni qaranglar go'zalligini, qasr, xuddi qirol ritsarga tushib qo'yandayman. Voy. O, nima bu? Gretsiya bu, Qirol Gretsiya, Arturni Sparta, spartanlar biz endi biz. Sparta qo'zg'oloni. Да. Да. Hop, best of the maze. Bu nima Bu ekan? hayvon. Moni. Ey, mana bu Kovush berdi. Kovush? E, uchmaydi. Ey, kovush. O, ucha olamiz endi. Uchayapman, menga qarang. Man ham uchaman. A, yo'q, labirint ekan bu. Voy. Yo'q, oyoq kiyimni qarang g'alatiligini. Voy. Labirintda o'tish kerak ekan. Qayerda o'tamiz? Ketdi bu yoqdan. Bu yoqdan, man bu yoqdan Yuring. boraylik. Ikki xil joydan boramizmi? Yuring, bo'pti. Man bu yoqdan boraman. Ha, bor labirint. Labirintda har doim chapga yurish kerak, chunki yo'l shunda topiladi. Так что man mana shu taktikada turaman. Faqat chapga, faqat chapga, faqat chapga. Давай. Hop, mana bu yoq. Ну, в принципе, Okey. sal pal adashibman. Tema, tema. Hop. Ha, bo'ldi. Men yo'limni topdim, men yo'limni topdim. Hop, mana bu. Ey, men bilan urib ketish kerak emasmi, ishqib? Bilmayman. Urush kerak ekan, Firoz, men bilan. Urib o'ldirib ketish kerak ekan hammasini. Yo'limizda Boshladi. chiqadiganlarni. Ah, boshidagini o'ldirmadik lekin. Man что так shu man xato yo'lda yurib kelganman. Ne, man to'g'ri ketyapman qizig'i. O, chiqdim. Mana bu yerdan yorug'lik. Ha, mana bu yoqqa chiqamiz, hop, ko'ramiz hozir. Так. Okey. Ну, Okey. siz mana bu yoqqa yurishim kerak ekan, okey. O'ngga ham yurib turamiz. O'ngga ham yurib turamiz. O'l, o'ldi. I Ey, yo'lingizda anaqa kallachalar chiziq o'ldining. Nimaga? Bu missiya tugamaydi bo'lmasa. O, изумруд. Yaxshi. Hop. Ah. To'xtang, adashib ketdim, ey. Voy. Ey, ey, qalaysiz? Ey, nima gap, Jabr million? To'xtang, hozir qayoqqa urishimiz kerak? Mana bu yoqqa, yo'q, yo'l. Hozir ko'ramiz. Topdim, ketdi bu yoqdan. Qayoqdan? Ha, da, o'sha. Bu yoqdan. Ketdi, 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 ketdi. Bitta sunduq bor ekan, oldingizmi? Mhm. Olmabsiz-ku. Bitta joyda aylanib yuribmiz, eng qizig'i. Kishidi, boshini aylantiryapti bu. Ha, oltin ham bor ekan. Ey, urma mani. Ketyapman. Biz qayerga keldik? Boshim og'zim ishlab. Ha, bosh kelib qo'y. Yo. Bola shuncha yurib boshiga aylanib kelibmiz. Yo, bu yerda qanaqadir magiya bormi, bola? Shuncha aylanib boshiga kelish. No. Mayli, bo'pti. Xo'p, mana bundoq, bundoq, mana bundoq, mana bundoq bo'ldi, men tushunib ketdim. Qayoqdan bundoq o'tsak, bundoq. O, men topdim. Hop, mana bundoq, mana bundoq. Mana bundoq. Типа mana shundoq bo'lib turadi. Mana bu yoqqa kiramiz. Bitta devor ajratib Vo. tursan. Bo'ldi. Mana shu yoq. Bu mana shu yoq. Mana, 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 mana. Oz qoldi. Voy, devor tutdi, bitta devor. Xo'p, mana. Mana u yoqdan kirish kerakmikan? Mana bu yoqqa qanaqa? A, tushundim, tushundim, tushundim. Bu yoqdan kirib bo'lmaydi. Orqadan aylanib kelish kerak ekan. Orqadan, rost. Yuring, orqadan aylanib kelaylik. Mana, mana, kalla, kalla, yangi kalla topdim. Mana bu yoq bo'lsa. Bo'ldi, bitta kallani o'ldirdim. Mana bu yoqqa kiramiz. Стоп. Ey, Agar topmagan bo'lib chiqsam, bo'ldi, bitta devor turibdi oramizda. Hop, mana bu yangi sunduq, mana qizilni topdim. Hop, bo'ldi, mana shu yerda bu bo'lishi kerak. sandiqlarda bo'ladimi kalla? Yo'q, yo'q, tepa turgan bo'ladi. Hop, mana. По логике man уже shu yoqdaman. Agar bu yerda logika ishlasa. O'l. Hop. Kreativ o'zi buzib yuborsak bo'lmaydimi? Yo'q. Ha, topdim seni, topdim. Просто ko'rdingmi? Man birinchi topdim. Maqtab qo'y. Qara, man topdim, ey. Mana, mana, mana shu yerdaman-ku. Давай. E, man bunda o'lib ketsangiz bilasiz, boshdan tirilasiz. Bildim, tushundim, his qildim. Ye. Narsa O'ldiring o'tdi. Давай, mana qilichi. Mana qilich. Kerakmi, oling. O, давай, bering. Yo'q. Kamon bor menda bitta. Yo'qga. Ey, qoch, qoch. Voy. Oh my God. Azob bu. Qoch. Tut, tut, tut. Hozir. O'zini tuzog'iga o'zi tushmaydimi bu naboda? Hamma narsalarga. Ha, kel. O'lib ket. Kel. O'lib ket. Qochma, kallasiga headshot beraman. Ma headshot. Ma headshot. Bu yoqqa Qoch, uka. qoch. Asabimizni buzdingsan. Ma, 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 ma. Uni uynikiga kirmagin, просто hurmat qilamiz sana, o'zingni ham, hamma oilaviy a'zolaringni ichi. Всё. Хорош. Men artefaktni oldim. Oldingizmi, qanaqa artefakt ekan? Let's go. Let's go. Ketdi, ketdi, buni ham Столба ekan, qo'yamiz. Столба. Столба? Prям столба. Ha. Xo'p, Столба li. qanaqadir hayvonlarni o'ldiramiz, hayvoniy odam sifatli narsalarni. Okey, oxirgi artefakt qoldi. Хорош, вообще zo'r. Qirol Arturning qilichi. Voy, Qirol Artur. Excalibur of bir balo. Mir bir balo, Excalibur Magical bola Qirol Mer- ritsari ko'rganlar biladi shu. Kommentariy yozib qo'ying. Merlin bir balosining sehri magiku ul afsona. To'xtang, kiravermang. Voy. Qirol, Kirordim. qayting. Hop, Middle Age ga qo'yamiz. Middle. Ey, chiqishingiz kerak ekan. Chiqdingizmi? Bo'ldi. Hop, bo'ldi. Middle Age. Huh, ketdi. Ketdi Middle Age. O'rta asr. O, biz rivojlanamiz. Oh my God. Uy, lava ekan past. Men buyuk parkurchiman. Ey, Tushib ketmaysizmi? Ey, men tirikman. Hop. Voy. Man ham почти tirikman. Давай, Qirol Arturning oldiga boramiz. Voy, qirol ritsari miriga tushib qolgan deymiz. Такой. Ey, mana shu tosiy bo'lmasmi deb bo'q bo'q kartalar olgan. Oltinmi ekan mana ichida? Ha, yo'q, ishdan emas ekan. Ketdik saroyga, ey, bu yoq. Saroy! Oh my God, buni kattaligini. Ko'rdingizmi, Qirol ritsardan ham katta saroy bu. No, hali qirol ritsarda saroy qurib bo'linmagan. Так что unaqa deb. Shu askar, Ey, nechta armiya, nechta saroyni. ishkal armiya. Bu bizani bolalarmi? Вообще. E, bu bizani bolalar Qizillar, ekan. Sariqlar, ko'klar. Просто bu yoqqa Ey, keling, urushmayapti. Hop, biz o'zimiz armiyamizni Oo. oldik, keling. Askarlar, bizani askarlar. Biz Bugun urush bo'ladi. Biz folbamiz, sizlarni kelajagini aytib Da, da, da. Biz sizlarni kelajagini aytamiz. Qanaqa qilib Fransiya inqilobi bo'lishini hammasini aytib beramiz. Qanaqa qilib Fransiya dunyoni bosib olishini, Angliya, Buyuk Britaniya, butun Hindistonni bosib olishini aytib beramiz. Bola ketdingmi? Bizani bolamiz o'zi. Ha, mana, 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 mana. Ketdi. Ketdi bizani armiya. Ha, bizani armiya ekan. Qizillar bizani armiya. Ketdi jangga. Bu yoqqa shapaloq sanga. Manimcha bilan bayrog'ini olish kerak. Ha, yuring. Ey, mana borish kerak ekan. Armiya, let's go. Bizani armiya. Mujiklar armiyasi. Biz dunyoni bosib olishimiz kerak, yuringlar. Dal, a, olg'a. Okey. Bundan buni ishlatsak bo'ladi bu armiyani. Bosib o'ldiraman. Qornim. Bundan buni qo'ysak bo'lar ekan. E, Ro's qarang, ingliz tilini bilasiz-ku. A banner has been added to your inventory. Nima degani bu? Nima? Nima? Ha, tushundim. Ma, ol. Hamma askarlarni bosib chiqish kerak ekan. Askarlarim, biz dunyoni bosib olishimiz kerak. Bu mashqalani biz sindiramiz. Va o'zimiz askarlar. Bugun maza qilasizlar. Olinglar, bayroqlarni olinglar, yeyglar. Askarlar, bugun buyuk kun bizani kutyapti. Bizani bo'lyapti mana, orqamdan yurib qarang. Bugun biz ularni polностью yer tishlatamiz, askarlar. Askarlar, tayyormisizlar? E, askar. Bo'ldi, mani orqamdan yuryapti askarlar. Askarlar maniki. Jangga! Qirib tashlaymiz askarlar. Urushga. Go askarlar. Давай! Lekin mana otdi. Askarlar, yo'q, man yomonman askarlar, menga ol. Menga sut beringlar. E, suv beringlar. Ketdi. Askarlar yuringlar. Ritsarlarni uringlar. Давай. Sut g'alati eshitildi. Askarlar, давай jangga. Biz dunyoni egallashimiz kerak askarlar, давай. Urush qilinglar, to'xtamanglar. Maqsadinglar yo'lida. Mana bunaqa parkur chiqaman borib. Hop. Zo'r idea. Mana tepaga chiqish kerak ekan, buni men qilaman chunki bu askarlarni aqli yetmayapti. Blok olsa bo'ladi, lekin qo'yilmas ekan. Qanaqa buni ichiga kirsam bo'ladi? Hop, askarlarim qirilib ketyapti. E, bu qanaqa kiramiz? Biroz eshik yopiq-u. Bo'pti, askarlar orqamda. E, yo'q, yo'q, orqamdan emas. Askarlar hazillashdim, orqamdan yurmanglar. Orqamdan yurmanglar. Askarlar kiror deysiz. E, mana buni olish kerak. Biroz o'tiring. Ketdik. Qani, qani. Biroz o'tiring, eshikni buzamiz. Ko'rmayapman. O'tiring, o'tiring, eshikni buzamiz. O'tiring. Qattasiz? Mana, mana, mana buni ko'tarib kelyapman. Keling, o'tirdingiz. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Qanday o'tir? Askarlar. Mashinaga o'tira olaman. E, yonyapti. Mashinamiz yonyapti. Ey, o'zi bitta ilojimiz shu. Давай. Давай, давай, давай. E, ustimizga fil kelyapti. Ey, Mana taslim u. bo'lma. Taslim bo'lma, yur. Yur. Yur, давай. Yur, oz qoldi, yur. Yur, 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 yur. Oz qoldi, oz qoldi, oz qoldi. Yaxshi, зато mashina ushadi, yuringlar. Biz kelajakdan kelamiz, biz o'lmaymiz, bizdan xavotir olmanglar. O, bizdan Buzdingizmi? Молодец. Ha. Ketdi, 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 ketdi. Qirol Artur qani u bilan gaplasha olishi, u menga. Bu askarlar, askarlar, askarlarim qani? Askarlarim, askarlarim, askarlarim. Kelinglar. Askarlar o'lish uchun yaralgan. Ko'zimdan yosh chiqib ketyapti askarlar. Askarlar odamlar, askarlar o'yinchoq emas. Askarlar yuringlar. Askarlar orqamdan. Qani askarlarim? Askar, askar bo'lish uchun Bir dona askar. o'lish kerak. Bir dona qolgan askar. Men seni ritsar deb e'lon qilaman. Так что butun dunyoni san qutqarasan endi. Yur orqamdan. Men bu odamni o'ldiramiz birinchi. Ma. Ma. Firoz shoshmang, shoshmang, ey, Qirol shoshmang. Artur qani? Qirol, qirol Artur. Mana, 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 mana ham qiroz olinglar, mana. E, nega yopib qo'ydingiz blok bilan? Firoz, Yopganim. Ha, nega yopib qo'ydingiz? o'z mana taqdim. Firoz, mana shu nimani ko'rmayapman, nega yopib qo'ydingiz? Hozir, hozir yopaman, yo'q. Ey, ochaman. Oching. Qirol qarashmayapti qasrga. Man bu yerda urushib turaman bular bilan. Bitta ham qolmaydi. Butunlay egallangan bo'ladi. Sizga qarshi isyon ko'taraymi? Egallab bo'lishimiz bilan, ha, prям такой momentga. Bu yoqni ochish Urma, kerak. urma Firozni. Bu yoqqa. Ne yopdingiz bu yoqni? Men yopmadim, siz yopdingiz. Men yopmadim. Tesha ochamiz. Teshik ochamiz, teshik. Biz ustamiz teshikni ochishga. Day. E, day, qo'lni buzib qo'ya qolaman, tinchgina. Day, oldingizdagini buzing, oldingizdagini. Voy, voy, voy. Oxirida. Oldingizdagini buzing. Yo'q. Tepa qasr egallab. Knopka bosilib ketdi. Yaxshi qaziydi bir odam degan. E, ketgan bo'lsa bo'lardi aytgancha. Agar bo'lsa. O. Voy, voy. Buzning Nima qilyapsiz? Buzildi va va bo'ldi. Qani qurollar? Kamonchilar, askarlarim qoldimi mana? Ha, askarlarim o'lib ketdi. Bizga qilich kerak edi. Qilichda bizga qilich kerak. Bu yoqni zabt etishimiz uchun bizga qilich kerak. Urma, Frozni, tezlar ursalam odam. Salam. Roz urmayapti hech kim. Yo'q, orqasidan yuribdi, qarang. Ha. Bitta yo'q. Всё, minus. Molxona bo'lyapti. E, parkur bu, parkur. Parkur. Yaxshilab Bu yoqda yotib. Qirol xosxonasi bor edi bu yoqda. Qirolni xos xonasi. Oh my God. Bu kamon chiqqan. O, qilich, qilich topdim. Qani, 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 qani. It's my sword. Qani, menga bering, menga bering. Bitta ko'ring. It's mine. Bu qilich Voy. qo'lda normal turmas ekan bu. Ushlashni bilmaysizda endi. Pichog'i bu, pichoq. Voy, такой ekan lekin. Ketib qo'yamiz. Pichog'imni bering. Pichog'imni Yo'q, bering. yo'q, yo'q. Pichog'imni bering. Pichog'imni May, oling, bering. oling, qo'ying. Давай pichog'ingizni. Let's go. Let's go. Ha. Bo'ldi. O, ish ochilyapti. Dinozavr tiriladimi endi? Xudo biladi, hozir ko'ramiz. Nima endi bu? O, bizni nominatsiya bilan farqli yorliqlar bilan kutib olishadi endi. O'lib qoldim. Tepa hozirgi davrga tushdingmi? Oh, ko'ramiz, bor. Hozirgi davrda bo'lsak, biza aylanib hozirgi davrga tushdik, ha. Да, bolalar. Mayli, keling, Firoz. Bola, bu videoni shu yog'igacha ko'rganlar uchun rahmat. Agarda sizlarga bu video yoqqan bo'lsa, ozgincha bo'lsa ham maza qilib ko'rgan bo'lsanglar, biz juda ham xursandmiz. Sizlarni vaqtinglarni sal-pal bo'lsa ham qiziqarli o'tkaztirgan bo'lsak. Firoz, qalashib qo'ying. Xayr. Agar yana videolar xohlasanglar, Firoz bilan video xohlasanglar, unda like bosinglar va kommentariyga shuni yozib qoldiringlar. Firozni chaqirish juda ham qiyin bo'lyapti, lekin agar sizlar hamma so'rasa, Firoz keladi, to'g'rimi, Firoz? Ha, Да. Qadrliman, da. Endi qadrlisiz, qadrlisiz. Короче, bola, o'zinglar yozib qoldiringlar. Hammaga sog' omon bo'linglar. Пока, пока.